Samarqandda mana shu 4 etajli uy olgan edik. Xolos ichkarini bitirdik. Venetsiyank ishlarini Sherdekor akam bilan qomizda inshaalloh o'zlari qilib beradi, idealni qilib. Sokullarni ham qilib berganmiz, ichkarida alikapollarni ham qilib beramiz. Sokullarini Ukrainaning labradorit degan granitlaridan qilib berganmiz. Ularning ko'zlari yonadi. Ko'k ko'zlari bor, mana shunday yonadigan. Bu akamizga hech kimga qilib bermagan alikapon dizaynlarimizni qilib berdik. 3D ko'rinishda ko'rayotgan bo'lsanglar. Ichkarilarini ham neobishni qayta ekran stilda qolamiz. Inshaalloh uzatib boringlar, menga bilan kutib qolinglar.